Olimpiya o'yinlari dasturida o'rin olgan stol tennisi mamlakatimizda yil sayin rivojlanib, mahoratli sportchilar safi kengayib borayotgan sport turlaridan biri hisoblanadi. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan Xvan Man Yim klubi 1996 yildan buyon faoliyat olib borayotgan bo'lib, o'tgan davr mobaynida bu yerdan Manzura Inoyatova, Zohid Kenjayev kabi Olimpiya o'yinlarining ishtirokchilari, shuningdek ko'plab xalqaro turnirlar hamda respublika miqyosidagi musobaqalar g'olib va sovrindorlari yetishib chiqqan. Bugungi kunda ham klubda yuqorida nomlar zikr etilgan mahoratli sportchilarimizning munosib izdoshlarini tayyorlash borasida keng ko'lamdagi ishlar amalga oshirilmoqda. Ayni paytda mazkur klubda 100 dan ziyod yoshlar stol tennisi sir-asrorlarini qunt bilan o'zlashtirib kelishmoqda. Klubda yoshlar 4 guruhga bo'lingan bo'lib, ularga Georgiy Tsoy, Aliya Ismoilova, Anvar Karimov, Aynura Ibrahimova, Aida Alimbayeva, Shahzod Norqulov va Nursulu Imambayeva kabi murabbiylar o'z bilim va mahoratlarini o'rgatib kelishmoqda. Tajribali murabbiylarning sa'y-harakatlari hamda zarur barcha sharoitlarning yaratilganligi xalqaro maydondagi muvaffaqiyatlarga zamin yaratmoqda. Har yili Xalqaro stol tennisi federatsiyasi shafiligida dunyoning eng sara yosh stol tennischilari o'rtasida musobaqalar tashkil etib kelinadi. Asel Erkibayeva joriy yil o'tkaziladigan saralash musobaqalarida O'zbekiston nomidan qatnashish huquqini qo'lga kiritdi. Ayni paytda klub sportchilari bo'lajak musobaqalarga qizg'in hozirlik ko'rishmoqda. Niyatimiz sportchilarimizning zafarli odimlari sarhad bilmasin.